Assalomu alaykum hammaga. Xalqlar do'stligi saroyida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, marhum ijodkor Ruslan Sharipov hayotiga bag'ishlangan konsert dasturi bo'lib o'tdi. Konsertda boshlovchilik qilgan Javohir Zokirov Ruslan Sharipov vafotidan avval yolg'iz va qarovsiz qolib ketgan degan gap-so'zlarga izoh berdi. U shunday dedi: "Hozirda Ruslan Sharipovning o'rnini bosadigan odam yo'q. Hamma davrni o'z qahramonlari bo'lar ekan. Ruslan Sharipov shunday hitlar yaratgan ekanki, hozirgacha uning qo'shiqlari kuylanmoqda. U uchun qo'shiqlar haligacha gapirib turibdi. Ruslan aka bilan qancha yozilmagan qo'shiqlarimiz qolib ketdi. Ruslan Sharipovni Yakkaxon konsert dasturi taqdim qilmoqchi bo'lgan edik. Bu ham armon bo'lib qoldi. Har bir inson o'z taqdirini o'zi yaratadi. Qilgan ishlariga ham o'zi javob beradi. Ruslan Sharipovni qiyin vaqtlarida uning yonida do'stlari turmagan deyishadi. Menga ham izohlarda bu haqida ko'plab yozishadi. Lekin Ruslan akani hech kim tashlab qo'ymagan. Ruslan aka qandaydir darvish odam edi. O'zlari yolg'izlik muhitida bo'lmaganlarida yo'qchilik yoki do'st singari qo'shiqlari yaralmas edi. Hech kim Ruslanga qaramagan, Ruslan yolg'iz qolib ketgan degan gaplar asossiz gaplar. Ruslan aka yolg'izlikni yaxshi ko'rganlar. Ular yolg'izlikda ijod qilib shunday taronalar yozganlar. Ularning xotirasiga bag'ishlangan konsert dasturida boshlovchilik qilish uchun Turkiyadagi syomkalarni qoldirib yetib keldim." deydi Javohir Zokirov.